qabristonga ziyoratga kelinganda o'sha qabriston ahliga ya'ni qabrda yotgan mo'min musulmonlarga salom beriladi assalomu alaykum mo'min musulmonlar diyori ahli inshaalloh biz ham tez fursatda sizlarga yetishamiz sizlar bizdan avval o'tgan o'tmishdoshlarimizsiz biz esa sizlarni izingizdan boradigan vorislaringiz izdoshlaringizmiz alloh taolodan sizlarga ham o'zimizga <usimus> ham ofiyat so'rayman degan duo albatta qabristonga qadam bosib kelinganda aytiladigan birinchi duo bo'lishi kerak imkon qilganlar ke yosin surasini mulk surasini oyatul kursini hamda ixlos surasini tilovat qilsalar ixlos surasini o'n bir marta o'qisalar maqsadga muvofiq bo'ladi qabristonga kelar ekanmiz u zangi otani qabristonlari ziyoratlari bo'ladimi imom buxoriyni ziyoratlarimi bahodin naqshbanniki bo'ladimi yo boshqa bir mo'min musulmonlarning qabrini ziyorati bo'ladimi insonni qalbida faqatgina ikkita narsa maqsad bo'lishi kerak undan boshqa maqsad bo'lmasligi kerak birinchisi o'sha qabristonda yotganlarning ruhiga qur'on tilovat qilib savobini ularga bag'ishlash va allohdan ularga mag'firat so'rash ikkinchisi esa oxiratni eslash o'limni eslash uchungina qabriston ziyoratga boriladi payg'ambarimiz alayhi vassalom men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan to'sgan edim qaytargan edim endi ziyorat qilaveringlar chunki u sizlarga oxiratni eslatadi deb marhamat qilganlar demak kelgan odam oxiratni eslash uchun u o'sha qabrda yotgan mo'min musulmon dindoshini o'tmishdoshini ruhi shod bo'lishi uchungina qabristonga tashrif buyuradi u yerga kelgandan keyin ba'zi bir bidat xurofot allohga yoqmaydigan allohni g'azabiga qahriga sahotiga sabab bo'ladigan ishlarni qilish masalan o'sha qabristonda yotgan olim osmonga chiqadigan darajadagi avliyo bo'lsa ham undan farzand so'rash baxt so'rash ishlini rivojini so'rash najot so'rash qizini baxti ochilmayotgan bo'lsa sochi kelmayotgan bo'lsa sovchilar kelishini so'rash puli ko'payishini so'rash sotilmayotgan mashinasi sotilib ketishini so'rash o'g'lini uylantira olmayotgan bo'lsa o'g'ilini uylantirishni so'rash bu shirk amal bo'ladi shirk esa dinimizda eng og'ir gunoh hisoblanadi alloh taolo qur'oni karimda niso surasida albatta alloh o'ziga shirk keltirilishini kechirmas va undan boshqa gunohni esa xohlagan bandasi uchun kechiradi kimda kim, kim allohga shirk ki keltirsa u haqdan juda ham uzoqlab ketibdi qilgan demak bu oyatda alloh taolo ochiq oydin shirk keltirgan odamni gunohini kechirmasligini e'lon qilyapti demak zangi otadan farzand so'ragan odam imom buxoriydan najot so'ragan odam yoki bahoddin naqshibanddan qizini baxti ochilishini so'ragan odam allohga shirk keltirgan bo'ladi ya'ni o'sha şey zangi ota ham imom buxoriy ham bahodir naqshband ham allohga o'xshab menga bola bera oladi menga baxt bera oladi degan aqidani qilgan bo'ladi bu esa allohga shirk keltirish alloh esa bu ishni kechirmaydi